Sergelidan 13, Betonkadan 3 kilometr masofada atigi so'nggi 8000 AQSh dollaridan belgilanayotgan yerimizni sizlarni e'tiboringizga havola etamiz. Kattagina yo'liga ega, o'rtoqlar, yo'lni yuzidan 750 metr masofada joylashgan 14,75 sotuv maydonga ega yerimizni fasadlari 21 metr, uzunasiga bo'lsa 70 metrni tashkil etadi. Kottejchi akalarimiz uchun zo'r taklifda, o'rtoqlar, naq 10 ta kottej qurish imkoniyatlariga ega kommunikatsiyalar o'tgan. O'zligini kamtarona ikkita imoratligi tushgan, eski bo'lishiga qaramasdan ijarachilar hozirgi kunda foydalanib kelishyapti. Bu ham как фишка o'rnida ko'rasizlar, o'rtoqlar, chunki usta akalarni tushiradigan bo'lsanglar, vaqtincha istiqomat qilish uchun imkoniyat. Manziliga to'xtaladigan bo'lsak, Quyi Chirchiq tumani, temir yo'l ko'chasida, yo'l yuzidan 750 metr masofada joylashgan ushbu obyektimizning ikkinchi darvozasini ham barpo etsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. O'zligini transformatorligi ham mavjud, barcha kommunikatsiyalar o'tgan. Sotiga 8000 AQSh dollari belgilandi. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joy bor. Sizlarga eng arzon va zo'r obyektlarni taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.